Hammaga европейский salom, jigarlarim. Bilasizlar, man gift konkurs boshlaganman. Gift konkursga 200 ming so'm pul qo'yilgan. Ya'ni bu videoga va bundan bir ikkita oldingi videolardan keyin man bitta video qo'yganman gift konkurs haqida. U videom ichidan eng ko'p kommentariy yozgan va mana shu videom ichida eng ko'p kommentariy yozgan obunachimizga 100 mingdan 200 ming so'm, ikkita obunachimizga pul mukofoti qo'yilgan. Shartlar juda ham oddiy. 1000 obuna bo'lasiz, shu videoga bir dona layk bosib, videoni 20 ta do'stingizga jo'natib qo'yasiz va eng ko'p kommentariy yozgan ikkita obunachimizga 100 mingdan 200 ming so'm pul mukofoti bor. История mga o'tsanglar, Yevropaga kelish, vizalar olish, vakansiya, ishlar, ya'ni Yevropa haqida, oyliklari qanaqa, qanaqa ishlarga ishlasa bo'ladi, shunaqa ma'lumotlar berib o'tganman. История ga o'tsanglar, Telegramda полный, YouTube'da hamma ma'lumotlarni kiritib, joylab o'tganman. Полностью xohlaganlaringcha kirib ko'ra olishinglar mumkin. Shartlarini to'liq bajaring, hammaga omad.